Ustoz otangdek ulug', ustoz qadami qutlug'. Ustozning har kalomi ilmu hikmatga to'liq. Ustozning dili ravshan, ustoz makoni ulug'. Unib chiqar albatta ustoz tashlagan urug'. Ustoz qadami qutlug', ustoz otangdek ulug'. Ota-ona farzandni keltirar dunyoga. Ustoz cho'mdirar ilmu hikmat ziyoga, yerdagi bolalarni ko'tarar samoga, ota-ona fanosin aylantirar baqoga. Ustoz qadami qutlug', ustoz otangdek ulug'. Temir bosh qo'ydi mangu ustozining poyiga, ustoz o'xshar olamning quyoshiga, oyiga. Bilim nuri yog'rilar qo'ygan qadamlardan, yo'llar adolat, vafo, muhabbat saroyida. Ustoz qadami qutlug', ustoz otangdek ulug'. Najot gulin o'stirar Avloniy gulbog'ida. Haq olinur berilmas behbudiy sabog'ida. Oqilxonning siymosi alifbo varog'ida. Ustozlar idin yozay qasidam adog'ida. Ustoz qadami qutlug', ustoz otangdek ulug'. Uncha go'zal bugun borliq, dunyo kengdir, emas torliq. Bo'lsa bering faxriy yorliq o'qituvchilar bayramida. Ustoz qadami qutlug', ustoz otangdek ulug'. Muallim haqida so'zim ushbudir. Muallim kamolot ichra ko'zgudir. O'qidim Gerodot tarixni ko'p, Farobiy, Danteni takror va takror. Tabiatning qonunlarini anglagansiz, siz dunyodagi eng zo'r fanni tanlagansiz. Fizikasiz hatto tonglar yorishmaydi, jismlar ham bir-birini tortishmaydi. Nyutonning olmasini yo'qdir puchi, hammamizni ushlab turar tortish kuchi. Bu qonun bor har tabiat a'zosida, siz eng yaxshi bu dunyoyu fazosida. Sizga bo'lgan mehrimni siz dilga joylang, bugun bayram tabrigimni qabul aylang. Yo'qdan olim bo'ldi otamiz Odam, Haqdan ta'lim oldi sarvari olam. Sabab olaminda bul kuni bekam, ilmu anvar bo'lmas ustoz bo'lmasa. Ustoz qadami qutlug', ustoz otangday ulug'.